Assalomu alaykum, hurmatli M-Factor aziz muxlislari, sizlarni yana g'oyibona ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Alhamdulillah, xudoga shukr, Maldiv orollaridan sog'-salomat qaytib keldik. Ustozlarimiz bilan birgalikda va yana sizlar bilan didor orqali, ekran orqali ko'rishib turish imkoniyati paydo bo'ldi. Bugungi suhbatimizni xudo xolisa aka uka Sherzod aka va Shohrux aka Qayumovlar Fratelli Casa brendini asoschilari bilan suhbat olib borishimiz kerak edi. Lekin Shohrux aka bugun o'sha savdo ishlari bilan to'satdan ishlab chiqqanligi uchun faqatgina akalari Sherzod aka bilan bugun suhbatni olib boramiz, xudo xohlasa. Sherzod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Sog'ligingiz, rahmat. Sherzod aka, avvalo yaqindan tanishib olaylik. O'zingiz haqingizda aytib o'tsangiz va albatta Fratelli Casa brendi haqida to'xtalib o'tsak, keyin sekin suhbatimizni davom ettiramiz. Men ko'm bilan shu 2006-yil asos solganmiz shu kiyim-kechak brendiga. O'sha payt qanchalik qanaqa brend bo'ladi degan bir aniq bir ko'z oldimizda hech narsa kelmagan edi, lekin bu ochiq gap rus tilida aytganda bol deydi. Haligacha o'zbek tilini tanlamayman-da, shunga bo'ldi topganimizdan keyin shunga urg'u beramiz deganmiz. Ya'ni shahar hokimiyatida ishlaganimda qo'shimcha ish qilay, biznes qilay deb o'rganayotgandim, bir aylanib yurganda kiyim-kechak do'koni ochishni rejalashtirganman. Ochib o'shani savdo qilganimizda ko'rganmanki, bizda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarga juda ham past nazarda qarashardi. Yaxshi sifatli narsa bo'lsa ham, oxiri O'zbekistonniki deb eshitgandan keyin narxini eshitmasdan ham, boshqasini eshitmasdan ham xarid qilmasdan chiqib ketishardi. O'sha payt o'zimga qattiq bir reja qilganmanki, payt kelsa o'zim ochaman. Unda ukam chet elda o'qirdi. Kelajakda shu brendga aylantirishga harakat qilaman deb niyat qilgan edi. Keyin mana vaholanki bugun 2001-yil 15 yildan beri ishlab kelyapmiz O'zbekiston bozorida. Fratelli Casa bu italyan tilidan aka-ukalar uyi deb nomlanadi. O'zimiz qo'yganmiz. U paytda endi o'zbekcha qo'yish qiyinroq edi, chunki nomga ham ahamiyat berishardi. Shuning uchun italyancha qo'yganmiz. Fratelli Casa aka-ukalar uyi. Asosan erkaklar va ayollar, ko'proq ayollar kiyim-kechak chiqaramiz. Ajoyib, zo'r. Sherzodga o'zi bu sohaga kirib kelishda, bu bozorga kirib kelishda nimalarga e'tibor qaratgansizlar va albatta kirish paytida misol uchun qanaqangi qiyinchiliklarga uchragansizlar? O'sha 2004-yil ochganimizda do'kon, Fratelli Casa hali umuman gap yo'q deb to'g'risi. Men bitta narsani sezganmanki, bozorda taklif juda kam edi. Sifatni o'zim ham tushunmasdim, chunki bu sohaga endi kirganman. Ustozlar bo'lgan, ular ham kimdirdan o'rganishga, internetdan, adambag'dan kitobdan o'qib o'rganishga, vaholanki u yillarda ham internet ham kuchli bas edi. Bitta narsani tushunganman, avvalambor o'zim ochishdan oldin ustoz topishim kerak. Topganmiz. Topib ular bizga o'rgatishgan. Keyin 2006-yil ochganimizdan keyin savol tug'ilgan. Endi biz ishlab chiqaramizmi yo kimdirga berib, ular bizga ishlab chiqarib bersa, biz dizayn deb sotamizmi? Endi ikkinchi yo'l tanlaganmiz. Chunki bizni tajribamiz yo'q edi. Ishlab chiqarishda fabrikani qanaqa qo'yish kerak, nimaga qaratish kerak, brigadir qayerda turadi, u qayerda turadi, qanaqa bo'ladi, bu endi tajriba yo'q edi. O'shaning uchun biz bilganmizki, Toshkentda bor katta fabrikalar. Keyin shularga boraylik, mana bular bizga o'rgatsindi. Biz ularga mijoz bo'lib buyurtma beramiz. Ular ruxsat bersa, o'sha yerda yurib, ko'rib, ko'zimiz pishib, o'rganib, keyin vaqti kelsa o'zimiz ishlab chiqarishni ochamiz degan reja qo'yib 3 yil shunaqa ishlab kelganmiz. 3 yil turklarda tiktirganmiz, boshqa fabrikalarda ular bizga o'rgatgan. O'rgatib, endi ustoz ko'rgan shogird rivojlanishi bir yaxshiroq bo'ladi desha 3 yil shuna ishlaganmiz. Shunaqa qilib bozorga kirib kelganmiz. 3 yil keyin tsex ochib, kichkina-kichkina qilib, katta qilib, endi hozir endi kattaroq fabrika qilib olganmiz. Rahmat Sherzodga. Endi yana bir savol tug'iladi. Masalan, har bitta biznesga kirish chegarasi bo'ladi-da. Vhodnoy masalan. Sizlarning sohangizda, tekstil sohasida kirish, misol uchun qancha bilan kirsa bo'ladi? Qancha bilan shu ishni, misol uchun yaxshilab ushlab olib, ancha vaqtgacha naplov qolsa bo'ladi? Masalan. Bugun menga bitta talaba keldilar-da. Bitta oliygohda o'qir ekanlar. 4-chi kurs, ular aytdiki, biz saytda biznes qilmoqchimiz. Ya'ni saytga kirib, futbolkani tanlab, dizaynni o'zlari qilishadi-da, tanlashadi. Biz uni keyin dizayn qilib beramiz, pechatni tushirib beramiz, yetkazib beramiz deyishdi. Hop, nimadan boshladi desa, biz Xitoyga uskunalar xarid qilishgan, buyurtma berdik. Necha pullik uskuna desam, $7000 edi.
Ha, to'xtang, siz tajribangiz bormi? Ko'rganmiz uni, уже uskunani borib ko'rdingizmi? Yo, bilmayman qana bo'ladi. Lekin gaplashdi, ular zo'r deydi. Endi 7000 dollarlik oborudniy degan narsa ham bor, 70 mingligi ham bor. Bu sohaga tajribasiz kirish juda ham bir nima deydi, kalta o'ylash deb o'ylayman hozirgi kunda. Chunki juda ham kuchayib ketdi, talab kuchayib ketdi, chet eldan juda ham ko'p mahsulotlar kirib kelyapti. Qonuniy, noqonuniy iste'molchi guni farqi yo'q, xarid qilyapti. Endi agar hozir ochaman desa bironta, albatta bitta deyli Haverlock 300 dollardan 600 dollargacha topadi yaxshisin. Undan keyingilari 1000 dollarlik bor, 1200 dollarlik bor, yaponskilari bor. Endi deyli 10000 dollar deb tushsin kichkina etsak. Bir 10 tacha asbob-uskunalar bilan, o'sha shved mashinkalar bilan, tikuv mashinkalar bilan. Bo'lgandan keyin matoga ishlatadi. Matoga yana 5000 ketsin. Deyarli 20000 ko'pi bilan ochsa bo'ladi. Lekin bu eng oson narsa, fabrikani ochish, chunki bemalol hozir fabrikalar, firmalar ko'p borib xarid qilsa bo'ladi. Men ko'proq uni yurg'izish, qana qilib sotish, kimga sotish, nima chiqarishga ko'proq e'tibor berishlarini tavsiya qilardim. Sherzodaga hozir o'zi bugungi mavzuyimiz ishlab chiqarish va sotuvdagi xatolar haqida gapirdik-da. Ya'ni biz ishlab chiqarishni alohida bir qismga bo'ldik va sotuvni alohida qismga bo'ldik. Buni ikkalasini o'ziga yarasha xato kamchiliklari bo'ladimi shunda? Xato kamchiliklari juda ham ko'p. Muammolarimiz juda ham ko'p muammolarimiz. Ikkalasiga alohida to'xtalib o'taylik. Masalan, ishlab chiqarishda qanaqangi kirmoqchi bo'lgan odamlar muammolariga tayyor turish kerak ishlab chiqarishda va uni keyin alohida sotishda qanaqangi xato muammolariga tayyor turish kerak. Biz mana hozir ukam bilan tayinlanyapmiz 3 fevralga. Qachon edi biz kelishganmizda? Shuna 3 fevral haligacha hamma muammolarni tushirib-tushiralmadi. Chunki ular shuna ko'pki. Ma 2 soatlik, 3 soatlik jarayon dasturda uni yetkazib berish juda ham qiyin. Muammolar ko'p. Biz bilmagan o'zimiz muammolar qanchasi ko'pdi. Endi ishlab chiqarish bilan to'g'ri aytdingiz, savdoga ikkiga bo'lish kerak. Bu eng to'g'ri yo'li. Ishlab chiqarishda eng katta noto'g'risi egasi tajribasiz asbob-uskunalarga pulni tiqib qo'yish. Deylik materialda sotib olasiz, mayli, o'sha qolib ketdi, savdo bo'lmadi deylik-da. Endi yomon tomonini ham ko'rish kerak. Nimaga ko'pchilik yomon tomonini ko'rasizlar degan savollar berib qolishadi-da. Ba'zi risk management degan narsa, buni ham o'ylash kerak endi. Lekin asbob-uskunani sotish qiyin. Bir marta ishlatdingiz, narxi tushib ketadi. Odam ruhiy tushib ketadi. O'shaning uchun eng katta xato bu tajribasiz bir marta ham borib, o'sha fabrikaga borib, ko'rib, o'sha yerda yurib o'rganib, o'zlari bichib, o'zlari kesib, ko'rib nima qilmasdan boshqalarga ishonib, mana master bu fabrikadan topdim, u menga yo'l qo'yib berar ekan. Baytdan oborudniy topdim, men ana ularga bordim-da, ular mana fabrikada, bu firmada oborudniy bor ekan, ulardan sotib olsa bo'lar ekan. Mana master bor ekan, kelsa haftasiga 2 marta keladi, shuncha beraman, qarab turadi, bo'ldi, yo'lga qo'ydim degan narsa ham уже xato. Undan keyin nima chiqarish kerak? Lubo narsa chiqaraman degan narsalar bor. Bizga bir kun shunday bo'ldi, ko'p kelib turishadi. Men dedi, katta fabrika ochmoqchiman. Yo, qanchalik, nimalik, nima asbob-uskunalarga 100 ming ajratib qo'ydim. Xolagan narsam chiqaraman, lubo narsa chiqaraman deydi. Aka, undan qilmang. Ozginasidan boshlang. Kim uchun chiqarasan? Farq yo'q, lubo odam chiqaraman. O'zbekistonda 30 millionta odam bor. Nima o'shandan 1 milliontasiga emas, hammasiga sotaman deyshyapti-da endi. Endi puli bordik. O'zi biladi endi puli bor, endi o'ziga xon, o'ziga beg. Xo'p dedinglar, endi mana narsalarga e'tibor bering, 3-4 tasi yo'q ko'rasizlar, men qilsa bo'ladi shu narsani. Nima mana sizlar ham chiqaryapsizlar. Internetda nima ko'p, kiyim ko'p. Olib chiqaraman deydi. Mana shular asbob-uskunaga tikib tajribasiz ochishgan. 6 oydan keyin so'ng kelib kelishgandan keyin nima bo'ldi desa, yopdi. 6 oy yurmasdan u yopilgan. Muammolar nimada? Brigadir yo'q, master yo'q, kvalifitsirni o'sha tajribasiz egasi o'zi tushunmaydi. Chunki egasi tajribasiz bo'lsa, masterga qanaqa bir narsani ish buyuriladi. Master ha, men buna qilinadi degandan keyin tajribasiz egasi tushunmasa, ana shunaqa ekan deb o'tiradi-da, endi o'sha narsaga e'tibor bermaydi. Bu katta narsa. Keyin fabrikada men endi hozir hammasini aytib o'ta olmaymiz, vaqt ham yetmaydi. Ishlab chiqarishda yana katta nimaga e'tibor berish kerak? Mana tikuvchi qizlar bor. Eng katta ayib masterlar qizlar, biz yoki egalar, biznes egalar, biz sifatli narsa tikishimiz kerak. Biz narsamiz sifatli bo'lishi kerak deyishadi. Lekin aslida sifat degani nima degani? Ular bitta odam uchun sifat boshqa narsa, men uchun boshqa narsa. Har xilda. Ular tushunmaydi. Ha, sifat tikish kerak ekan turib, o'sha jarayonda tikaveradi. Yana ikkinchi savol,
tez tikishimiz kerak. Tez-tez bo'lishimiz kerak. Davay, davay, tezlashinglar, tezlashinglar deydi. Ko'p joyga boramiz, shu aylanib yurgan taklif qilishadi, akalar nimalaru. Zo'r, hozirgi kunda ishbilarmon shuncha fabrikani joyiga qo'yib yurg'izish ham o'z bilasiz, oson emas. Shu narsalarga e'tibor berishmaydiki. Bo'l, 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 tez, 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 deb, tez bo'l. Nimaga chiqmayapti deb keyin oilidan kesishadi, undan kesishadi. Biz shu narsaning yo'lini topganmiz. Qana topganmiz. Masalan, endi doim xato bo'lgan joyda yechimini top, yechimini topish kerak, o'sha yechimini ko'rsatsa yaxshi bo'ladi. Biz sifat deganda biz namuna tiyardik. Mana ko'rar, bizning namunamiz qanaqa bo'lishi kerak. Mana ko'ramiz, choki mana bitta bunaqa bo'lishi kerak. 01 bo'lishi kerak. Bu yerda shunchalik santimetr mana shu namuna turib, osib, qizlar to'g'risiga mana shu fabrikada tikuv blokiga osib qo'y. Mana shu sifat. Sifat mana shu deyiladi biz uchundir. Har bitta chiqqan mahsulotni o'shanga solishtirilardi keyin. Mana shu sifat. Treningga mana shuni tikildi. Uzunligi 96 santimetr bo'lishi kerak. M diki, L diki buncha. Oxirida sifat shu 96 bo'lishi kerak. Dopuskaya degan narsa bor, 1 santimetr bo'lsa bo'ladi. Mana shu sifat. Endi tez tikinglar, davay bo'linglar degan narsa bizda umuman yo'q. Biz qizlar u narsani tushunmaydi, bizda vaqt bor. Bizda har bitta narsani hisoblaymiz, boshida necha minut ketadi bitta futbolka tikkani. O'shani formulasi bor. Bizda ishlab chiqarishda fabrikamizga qaraymiz, nechta averlock tikadi, nechta premasa hammasi bor, o'shanga qarab formulasi bor. Biz hattoki dizaynerlar buni bilishadi. Masterlar hammasi shunga aytiladi, bo'ldi. Shu soat 4 dan 30 minut o'tganda chiqish kerak, bo'ldi. To'g'rimi, qizlar biladi. Siz bemalol tashab boshqa joyga chiqib ketaverasiz. Qizlar tikadi. Vaqti to'g'ri 30 bo'lmadimi? Yarim soat kech qolimi? Yarim soatlik kunda olib turib, shtraf qilib shundan yechiladi. Mana shunga e'tibor berish kerak. Endi savdoda. Savdoda nimaga e'tibor berish kerak? Narxni qo'yib turganda ko'pchilik nimaga bunaqa qimmat degan savol berishganda, iste'molchi bergan. Biz o'zimiz do'kon yuritganmiz donni. Ko'pchilik men e'tibor berardim. O'zim ham shunday xato qilardim boshida-yu. O'zini mahsulotini nima deydi? Faqat o'zini mahsulotini gapiradi. Bu bunaqa, bunaqa matodan qilingan, bunaqa texnik tarafini gapiradi. Lekin iste'molchi bu narsani tushunmaydi. Tushunmaydi-da endi. Masalan, mashina ustasiga borsiz, mashina ustasi texnikalarni gapirib bersa, oddiy odam tushunmaydi. Bizda ham xuddi shunaqa. Bunaqasi bunaqa, ipi bunaqa, bunaqa, kardni baz bu gribinoz ko'pchilik tushunmaydi. Yo, menga farqi yo'q, nimaga bunaqa qimmat degan savolga nima qilmaydi? O'sha xatolar bor magazinda. Yana bitta xato ishlab chiqarishda, kiyim kecha chiqib turganda biz aniq belgilab olishimiz kerak. O'sha 3 fevral kuni shundan bir yorita o'taman. Biz ishlab chiqaruvchimizmi, chiqaruvchi yoki brendimizmi? O'rtasida juda ham katta farq bor. Juda ham katta farq bor. Ishlab chiqaruvchi narxda yashaydi. Narx. Brend esa iste'molchining miyasida yashaydi. O'sha brend uchun iste'molchi ko'proq to'lagani tayyor. Ishlab chiqarishda yaratish deyli 5 yil vaqt ketsa, joyga qo'yib zo'r qilib chiqar, soatda ishlash uchun, brend qo'yish uchun 20 yil ham yetmaydi payt kelsa. Katta-katta brendlar Chanel, juda ham katta dizellar, juda ham ko'p vaqt ishlatgan, ketqizgan o'ziga oyoq turib olish uchun-da. Ko'pchilik bizda brendni nima deydi, o'sha tovarni znaki, mana shu mehr beryapman, unaqa kir reklama qilyapman, hamma joyda mani, televizorda ham, radioda ham bu brend deb. Lekin brendni iste'molchi aytadi, bu brendmi yo'qmi? Mana shu endi ikkita xatolar endi. Xo'p, Sherozdagi hozir biz ishlab chiqarishdagi muammolar haqida gaplashdik. Endi sotuvdagi muammolar haqida. Xo'p, do'kon masalan yoki bo'lmasam umuman tayyor mahsulotlarni distributsiyasi qanaqa bo'ladi va bu sohaga kirmoqchi bo'lgan insonlar nimaga tayyor turish kerak? Hozirda tayyor turgan narsalar bo'lishi kerakki, hozir raqobat kuchayib ketdi. Raqobat hali ham past aslida, lekin kuchayib ketdi. Hozir do'konga qarshi chet eldan olib kirishyapti. Telegram kanallarda ham ko'payib ketgan mahsulotlar. Bemalol uyga olib beryapti, Turtsiyadan ishlab chiqargan narsa kelib, bizda ishlab chiqargan narsadan arzon chiqyapti. Qanaqa qilib hisoblab ko'ramiz hamizamda, bizdan arzon chiqyapti. Ko'pchilik o'zimizda shuncha paxta bor, u deydi, bizda shundan chiqmaydi deydi. Lekin buni aslida ko'p matematik nimalar borda, hisob-kitoblar bor. Birinchisi, bu Turkiyadan sotib olib turganda bular o'sha chiqargan mahsulotlarni katta fabrikalar chiqaradi ularda. Distributsiya hammasi tugagandan keyin bularda magazinlar bo'ladi. Qolgan o'sha tovarlar, nimalardan yig'ilganlar bo'ladi. Keyin juda ham katta obyomda chiqarganiki narxi past bo'ladi. Bu 2.
Bizde ise hozirgi kunda sifatli mahsulotni berish uchun tikuvchigacha oddiy oylik o'tmaydi. Masterga qimmat oylik ketadi. Ovqati, yo'l kirasini qimmatlashib ketdi. Hozir Toshkentning o'zi hayot ochiq hamda qimmatlashib ketdi. Borgan sari qimmat. Qimmat. Endi pulni qiymati ham pasayib ketdi. O'shaning uchun ham narx bora-bora oshyapti. Bu tabiiy hol. Eski oldin Turkiyada ham shuna bo'lgan. Turkiyada, Turkiyada chiqqan narsalar Yevropadan qimmat bo'lgan, hattoki. Nimaga? O'sha narsani ustida yana ham avtomatizatsiya, yana o'zini ustida ishlab, o'sha narxni joyiga keltirguncha shu vaqt ketadi. O'shaning uchun bu narxlar shunaqa farqi bo'ladi. Lekin hozirgi kunda unaqa katta farq bo'lmayapti baribir. Kiyimga bog'liq. Ana o'shaning uchun men aytaman, biz ishlab chiqaruvchi bizmi yo brendmizmi? Mana Fratellini futbolkasini olamiz. Bizda o'rtacha 120 ming futbolka hozir bo'ladi, yozgilari chiqadi. Oddiy mana bitta yozuv bor, 120 ming. Dostavkasi bor, ichida yetkazib berish xizmati bor, o'shaning ichida. Hozirgi kunda saytimizda oddiy hech narsasiz, pechatsiz futbolka 65 ming. Boshqa magazinlarda bor, o'sha 35 mingga ham bor, 45 mingga ham bor. Lekin bizda 65 ming. Hozir siz sotuv muammosini onlayn tarzda yo'lga qo'yib, muammoni hal qildim, ayta olasizmi? Onlayn savdo qilib ayta olyapman. Yo'lga endi qo'yyapmiz, chunki endi bir yil bo'ldi. Qancha vaqt bo'ldi o'zi onlayn savdoga o'tganingizga? Martda. Karantin bilan. Karantin tugadi. Shunday. Karantin boshlandi martda. Boshladi, karantin boshlandi. 15 martda esimda bor. 16 mart kuni onlaynga o'tib ketdi. Shunday bo'ldi, boshqa hali beri ochilmaydi. Mijozlar bunga ko'nika oldimi, o'rgana oldimi? Ko'nikishmadi. Biz deyarli 90% mijozlarimizni yo'qotdik boshida. Ya'ni nima bo'ldi? Juda qiziq moment bo'ldi. Hozir boshqalarga ham qiziq bo'lishi mumkin. Onlaynga qo'rqib kirmayib turganlar uchun bitta katta dars bo'ladi. Biz o'zimiz uchun katta dars bo'ldi. Biz mana yozdik, bo'ldi. Uzr, biz do'konimizni yopdik. Endi onlayn tarzda bizni mahsulotimizni xarid qilsangiz bo'ladi. Facebookimiz 2-3-da qo'pol qilayotganda iste'molchilar tesht tashlashdi savollar bilan-da, gaplar bilan. Negativ ketdi juda ham. Biz sizlarga ishongandik, sizlarga borardik, mahsulot olardik. Endi qanaqa qilinmay endi onlaynda olaman, bilmayman men saytga kirishda. Kirmayman ham, olmayman ham. Nimaga unaqa qilding? Boshqa yo'l yo'qmi? Chidasa bo'ladi, ochsa endi ko'p savollar bo'ldi. Men do'konga borishim bu men uchun bir haligi bir o'ziga yarasha bir praznik deyishdi, borish o'sha tog'lik olganimiz, ushlab ko'rasan, kiyib ko'rasangiz. Onlaynda yo'q-ku bu narsa deyishdi. Biz ikki kun javob bermadik. İki gün vermek. İstimalçı ki özgü bir kılavat koyu bir iş gereği de özgü cevap verirdi. İki günden ki cevapla kep çıktı. Uşan esası da biz yakşı narsıyla kırdık. Birincisi, siz bana bizi saytke kırsayız, dili 10 tane narsı yoktu. Lekin bilmeyiz de, tarkibini, kanaka uçlap kuruş ki, kip kuruş ki, razmer ondan taşkarı bilmeyiz. Hamasını bir orası. İkide ikide razmer, M yok ki L. Hamma 10 ta narsa olib kelib beriladi, uyga olib kelib beriladi, uyda o'tirib bemalol kiyib, ko'rib, qaysinisi ma'qul kelsa, o'shani xarid qilishadi, qolgan qaytarib berishadi. Agar shunda ham biron narsa ma'qul kelib, bironsa olishmasa, hattoki yetkazib berish xizmatini ham olmaymiz. Mijoz xursand bo'lsa bo'ldi. Bu degani kasang. Bir marta ko'rdim, mehr bo'ladi, sal kontakt bo'ladi, gaplashiladi, tushuntiriladi. Lekin mana hozir aytaman, 30 ta xariddan bittasidan olishmaydi. 30 tadan bu juda ham zo'r ko'rsatkich. 30 tadan. Bu narsani yecha oldik. Razmerlargacha bordik. Lekin bizning konsultantlar ham bor-da. Siz mana masalan buyurtma bersiz, ko'rasa razmer 36. O'lchab ko'rasiz-da, iltimos qilish, o'lchab ko'ring. Shunda hali borganda to'g'ri kelsin deb harakat qilishadi bizlar. Bu onlayn. Onlaynda juda ham bir bepoyon narsa ekan. Biz o'zimiz kirib, endi hali ko'p narsani o'rganyapmiz. Menda hozir bitta savol tug'ildi-da. Misol uchun 3 ta 4 ta razmer beraverasizlar. 3 xil, 4 xil rangini beraverasizlar. Mijoz kiyib ko'ryapti-da, o'ziga to'g'ri kelganini olib qolib, qolganini qaytarib beryapti. Faktiki qaysidir yana bittasi kiyilgan bo'lib turib, sizlarga orqaga qaytyapti. Masalan, kiyib ko'rganda kichik bo'ldi, katta bo'ldi. Uni masalan, insonni badani bilan uje kontakt bo'ldi-da, uni keyin qanaqangi holat bo'ladi. Yuvib tozalash, yana yangi upakovka qilish. Boshqatdan upakovka bo'ladi, boshqatdan dazmoldan o'tadi. Boshqatdan par dazmoldan o'tadi har bittasi. Do'konga kelsangiz ham shu narsa. Chunki ko'p narsa osilib turadi. Bab kiyib ko'radi, kiygandan keyin ko'p do'kon shu joyga osib qo'yadi shu narsani. Kiyib ko'radi, to'g'ri ikkita razmer oldi, bo'ldi, bittasi to'g'ri kelmadi, bittasi to'g'ri. Joyga qo'yiladi bu narsa. Boshqa yechimi yo'q hozir. Ha, endi masalan,
Ben guvoh bo'lganligimni aytaman hozir. Juda ham ko'ngil nozik bo'lgan mijozlarni ko'rganmiz. Qaysi ma'nodaki mendan oldin kiyib ko'rgan insonning badanda biron bir teri kasalliklari bo'lgan bo'lsa-chi, va uni kiyib qo'ygan paytida men misol uchun shu narsani yuqtirish xavfi oshsa-chi degan narsalar. Bu o'ylab chiqilganmi? Zo'r savol. Biz o'shaning uchun konsultant bor, bizda tablitsa bor, jadval bor saytimizda. Har birta futbolkaning o'lchamlari bor. Chap tomongacha shu nimasini ko'krak qafasi qancha, tepadan past qancha, har birtasini o'lchab iloji boricha to'g'ri keltiradigan razmer beraman. Aytamizki, oldin M kiyinsiz. Sizga M to'g'ri keladi. M kiying. Agar mabodo to'g'ri kelmaganda L deb kiyib ko'ring, lekin bizda mana shunaqa. Biz primerkaga jo'natamiz. Agar shu boy savollaringiz bo'lsa, sizga yoqmaydigan tomonlari bo'lsa, siz hozir o'sha narsani aytsangiz, hozirda o'zida hal qilganimiz yaxshi. Sizga o'sha negativ holat. Yo, farqi yo'q, menga beravering, bo'ldi, kiyaman deyshar. Ya'ni biz o'shani oldindan so'raymiz, oldin ruxsat so'rab biladi hamma. O'shandan keyin jo'natib boramiz. Bitta farqi bor, bitta narsa bor, biz pijama chiqarganmiz ayollarga. O'shani kiyib ko'rmaydi. Uni qoladi. Endi ikkita razmer beravorilmaydi, bitta razmer beravoriladi. O'sha narsani o'lchab, endi u bilan ayol kishi gaplashishadi. Ayol kishi bilan ular ko'proq bir-birlarini tushunadi. Hech qachon razmer qaytarilmaydi. Ya'ni ikkita razmer berib yuborildi. Ko'rilgan mahsulot? Yo'q, unda bo'lmaydi. Pijama bor, endi ichki nima? Qaytarilmaydi. Raqobatchilar haqida ikki oz to'xtatib o'taylik. Masalan, bugungi kunda O'zbekiston bozorida Fratelli Casa'ni raqobatchilari kim? Hozir men aniq bir ayta olmayman. Raqobatchilar bormi o'zi? Yo'q. Bu hattoki maqtanish ham emas. Maqtanishga ham kirmaydi, bizda raqobatchi yo'q deb. Bilasizmi, Shogat aka, bizdachi o'zimizni rus tilida aytganda auditoriya bordi. Ular bilan nima to'g'ri? Bizdan xarid qilyapti turgan inson futbolka uchun, polo uchun yoki o'sha komplekt uchun, o'sha narsa uchun kelmaydi. Kelmaydi. U narsadan olyapti turgan emotsiya uchun keladi. Hozir mana bunaqa tushuntirib berish qiyinda ko'pchilik qanaqa emotsiya, baribir futbolka oladi-yu, nima deb os degan savol bo'lishi mumkin. Lekin men aniq aytaman, shuni ustida o'zim ishlab, tahlil qilib ko'rganmizki, biz do'konga kelganda mana o'z nima uchun oladi inson? Narxga qarab oladi, narxga qarab oladi. I kerakligiga qarab oladi. O'sha narsa unga kerak bo'ldi. Biz nima beramiz? Biz mahsulot sotmaymiz. Hozir ham saytga kirsangiz ko'pchilik hayron. Umuman O'zbekistonda bor-ku, ko'pchilik aytadi. Umuman eng tushunarsiz brend bu Fratelli deyishadi. Og'aynlarim aytishadi. Nimaga san shuncha katta fabrikang bo'lsa, shuncha narsa chiqara olasan, abroting bo'lsa, shuncha dizaynlaring bor, noming bor, nimaga chiqarmaysan? Custom shim, qo'yli, u narsa, bu narsa shimki, men kire shu saytingga yoki do'koningga tepa past polni kiyinib ketay. Men aytaman, to'xta. San kiyinib ketasan, boshqaga o'sha ma'qul kelmasligi mumkin. Uchinchisiga umuman kirmasligi mumkin. Brand kiyim deganda mana chet elda bu narsa sekin joyiga kelganda bu narsa hammaga to'g'ri keladigan hech qachon brand bo'lmagan ham bo'lmaydi ham. Biz o'shancha aytganmiz. Ke, nima qilamiz? Eng ko'p ke tahlildan kelib chiqqanda Alisher aka juda shunaqa savollar berardilar, bir ko'rishib turganimizni tahlil qilasizlarmi? Sotilgan liniyakani ko'rasizlarmi? Hammasi nima ketyapti? O'sha ko'p gaplashganimizda ham keyin seram qo'yganmiz biz. Serandachi chotki hammasi chiqib turadi, nima sotilgan. Arada biz o'sha pidjaklar ham qildik. O'sha ayollarga o'sha ajoyib xalatlar qildik. Banorasga o'xshagan emas, o'sha tsifrovoy print deyiladi, juda chiroyli. Lekin roy dedi, o'sha pul tikkan plyusga chiqarishingiz nimasini, uribini darajasini futbolka, polo, shorti, ikuli ayollarga bo'ldi. Eng to'rtta ko'p tez ketadigan, tez aylanadigan mahsulot bo'lib chiqdi. Shunday, xo'p, odamlar shuni istayapti ekan. Ke, shu mahsulotni beraveraylikdi. Moda bosda odamlarga kerak narsa beraylik. Keyin do'konda har bitta, sizda aniq bilaman, har bitta kelgan xaridordan so'raymiz. Nima uchun olyapsiz buni? Kelganda qarashda boshlaydi. Bizda ko'pincha nima bo'ladi? Assalomu alaykum, keling, bizning do'konimizda bu bor, bunaqa bor, ketdi. Hammasi sanab ketadi. Lekin biz unga savol bermaymiz. Assalomu alaykum. Siz o'zingiz uchun biror narsa qidiryapsizmi yo sovg'agami? Bo'ldi. Ko'p savollar kesib tashlaysizmi shu yerda o'zida? Sovg'aga deydi. Opa, bo'ldi. Bitta ujib boshqacha taktika ketadi. Sovg'aga bo'lsa ayol kishiga ham, erkak kishiga ham. Ayol kishiga. Bo'ldi, erkak kishi olsa, ayol kishiga olay, lekin nima bo'ladi? O'shandan kelib chiqqan holda biz tushundikki, bizning mahsulotimizni deyarli 70%ini sovg'aga olishar ekan. O'shandan 50%dan oshiqroqlari endi hozir pandemiya orasida ancha bilindi, lekin biz undan ham chiqib oldik.
chetelga ketishadi, tez-tez borishadi. Mehmonlar keladi, ularga shu sovg'a sifatida. Hatto katta zo'r misol aytaman. Toshkent sitsi qurilib turgan, qurilyapti, o'sha yerda ukrainlar ishlar ekan. Ular brigadir, ichida o'sha administratsiya ichida ham quruvchilari bor. Biz magazinda mijozimiz bo'lib qolganda 3-4 tasi ular. Ukrainlar juda ajoyib, hali juda hali quvnoq bir o'ziga spokoyn odamlar da, pozitiv, pozitiv odamlar da, kirsa hali odam maza qiladi. O'zbeklar, o'zbeklarda ko'proq sal anaqa bor, tortinchoqlik bor. Magazin do'konga kirganda uncha-muncha savol so'ramaydi, shunaqalik bor. Ular keladi-da, "Privet, dorogi, cho u vas novo? O, privet, sher, kak dela?" Mana shunaqa so'rashadi. O'zim ham borib qolaman. Слушай, у нас там вот такое здание сейчас строим. Тут моя жена звонит, там ей надо вот это платье передать. Давай, Ян, давай передай. Машина как оплачивает, да? Я не знаю, что он лаз. Понимаешь, вот ради этого покупает. Это вот момент, да? Узы мы за мали нахшла бы. Вот это везде есть. Пойми, да, вот это три ткани. Я и там найду, H&M есть, и везде есть. Вот ради этого, это уже все. У нее в сознании, да, хайолы, да, уже. Много вкалы, фратели бы шу. Так, дорогой, давай, ты там, мне отправляй. Жена рада, я рад, я отправляю. Эти, я понимаю, что у нас ладжуна этого рада. Четыре боргены, мехмонки гены. Я не ушел махслот, бас, уж она без хали эмоций, она не масса цотели димас, да? Уже совал гэджа, чукор жава бер вардым, йом. Яхши болды. Хурматли мухрислы, слаги ислат утмахчимыз, агер ма бауда слаги, текстиль сахасы даги, ишлап чыгарыш ва ишлап чыгарылген махсулотларын сатыш таги, хато, кемчелик, муаммолар хақыда саваллар бусы, хазыр лайфчатты беймал язып ойшилы мүмкін, албатта оқып берішке ва шерзот агамдан жауабыны алышке харакат қаламыз. Sherzodaga navbatdagi savolga o'tadigan bo'lsak, hozir pandemiya haqida eslab o'tdik. Sizlarni, misol uchun, biznesingizlarga qanchalik ta'sir o'tkazdi va bu muammolarni qandoq yechim bilan bartaraf qildinglar? Bizgacha bilasizmi, shogird aka pozitiv bo'ldi. Men o'zim hayron qolib, ijobiy bo'ldi. Biz boshida shok bo'ldik. Albatta, endi hamma ham shok bo'ldi. Nima qilamiz endi? Endi shok bilan o'tirgandan foydasi yo'q. O'zi eskidan onlaynga o'tmoqchi edi, bizda sayt bor edi. Zo'rg'a yurardi u sayt, uncha e'tibor bermasdi. Kim ham olardi saytdan deb, do'konimiz bo'lardi. Lekin bizga turtki bo'ldi. Shuni yopdik-ku, butun miyamizni, butun shu hamma harakatimizni shu onlayn saytga yo'naltirdik. Sayt orqali mashina agitatsiya ketdi, reklama ketdi, marketing ketdi. Qolganlardan odzivlar oldi, qanaqa bo'ldi, yozinglar. Bizda даже SMM ham o'zgarib ketdi. Instagramda, Telegramda, Facebookda yaqinda atelab shuni bilish uchun odamlar qanchalik bizni tushundi, bildi. Konkurs qildik-da. 3 ta savol berdi. Shu savol birinchisi, nechinchi yil biz tashkil topgan brand? Ikkinchisi, ismlari tashkilotchilari. Uchinchisi, onlayn magazin adresini yozing deb. Online magazin 90% dan oshib fratelikasa.com deb tochni yozishdi, lekin bir xillar tushunishmadi, do'konda adres yozishdi, haligacha next boshqalarda yozishdi. Bizga pozitiv darajada bo'ldi. Bizda yana bitta направление bor, yo'nalishimiz bor, bu promo, korporativ nimalar. O'shanda sal ta'siri bo'ldi boshida. Ta'siri bo'ldi, zakazlar sal kamaydi, lekin shu bilasizmi, krizis paytida ko'proq aytishadi-yu, reklamaga, marketingga ko'proq pul xarajat qilish kerak. Chunki imin kredit paytida odamlarga ko'pchilik pasayishni boshlaydi, reklamasini kamaytiradi. O'shanda siz reklamingiz ko'rinishni boshlaydi. O'sha paytdan foydalanib katta-katta kompaniyalar bo'ldi, ular reklama uchun o'sha korporativ kiyimlarni chiqarishdi, yana kuchaytirishdi, bizga buyurtma berishdi. Mana shunaqa o'zgardi. Boshida bir qiynaldik, keyin joyiga tushirib oldik. Hozir endi sal kuchaytiryapmiz. Endi reklama to'g'risida gap ketyapti. CRM, uni targeting. Hozir ochiq gap aytsak, sal bunga qiynalmayapmiz, bu narsani yo'lga qo'yishimiz kerak, yo'lga qo'yyapmiz targetingda. Chunki bu magazin bo'lmagandan keyin bitta narsasi qiyin ekanda, do'kon bo'lsa, agar sayt bo'lsa, bitta narsa juda qiyin. Har bitta mahsulotingiz rasmga olib qo'yishingiz kerak. Oldin shart bastida chiqarsang, magazinga olib borib qo'yardik, o'sha saytda yo'q, bitta bor, borib o'sha do'kondan olishaverardi yoki Instagramga qo'yardi. Albatta o'zining standarti bor, qo'yish kerak. To'ldirish kerak, u bu qilish kerak. Shu joy bor. Hozir siz aytasiz, korporativ forma haqida gap ketdi. Demak, sizni pandemiya vaqtida B2C dan B2B segmentiga o'tdingiz. Shunaqa bo'lib chiqyapti shunda? Yo, eskidan bor edi. Bo'lib turdi, B2B ga sal ta'sir bo'ldi boshida, lekin yana joyiga tushib qoldi. Lekin bor edi, 2 yildan beri, 2 yil bo'ldi. U ham bu Fratellini nimasi bu?
kuchi bilan bo'ldi. Fratelli yillab o'zini brendiga, o'zi nomiga ishlagandan keyin ko'pchilik bizda mahsulot olib, bizni tanigan, biz Facebookda ukam bilan ko'proq yoritamiz, har birta ishimizni yozamiz, fikrlarimizni yozamizda odamlar bilib-bilib tanishib, keyin biz namoyon qilganimizdan keyin biz shunaqa mahsulotlar chiqaramiz, kiyimlar, korporativ deganimizdan keyin bo'ldi, sizlarga chiqaramiz, sizlarga beramiz deb bizga buyurtma berishgan. İm boshida bo'ldi, endi yanvarda ham bir qiynaldi, lekin hozir mana joyiga tushib zakazlar buyurtmalar olishgan. Lekin bitta qiziq tomoni dekabrda oxirida rosa katta buyurtmalar bo'lish boshlagan, ko'tarilgan. Korporativ. Korporativga. Dekabrda. Zo'r. Hozir Abror Yusupov degan do'stimiz yozibdilar. Assalomu alaykum. Diplomatiyaga kelib juda ko'p ma'ruza qilib turadilar. Diplomatiya bor. Ishlariga baraka debdilar va savol deb chet elga dastavka ham bormi deb so'rayaptilar. Chet elga bor. Qaysi davlatlarga va qaysi ko'rinishda? Endi menimcha Shimoliy Koreyadan tashqari hammasiga bor. Yetkazib beramiz. Pochta orqali boradi. Yaqinda Tokioga berib yubordik. 8 kunda bordi. Yetkazib pochta orqali berib yuboramiz, o'sha yerdan ketadi. Obyan savol bo'ldi Gulnora Yakubbekova. Assalomu alaykum. Sizlarda sotilmay qolgan mahsulotlar bo'ladimi? Agar bo'lsa, ularni keyin nima qilasizlar? Bo'ladi. Hammada bo'ladi. Menimcha bir bu legenda bo'lsa kerak, faqat Louis Vuitton ishtishim bo'yicha yoqib yuboradi qolgan mahsulotini. Hech kimga yetmasin, bormasin, bu skidkaga tushmaydi, bu shunaqa brend deb yoqib yuboradi deb ishtikaman, lekin qaysidir joylarda o'qiganman, shu bu aniq bas, bunaqa bas. Yoqib yuboradi, lekin biz albatta yoqmaymiz. Biz o'sha sezon tugab turgan paytda tahlil qilishni boshlaymiz. Qancha qolyapti? Nima qilish kerak? Nimani boshlash kerak? Oldindan boshlaymiz-da. Mana bizda masalan hozirgi aytaman, mana bularga hozir misol qilib, bizda qishki kiyimimiz bor. Sweatshirt deyiladi, o'sha qoldi, toys qoldi, ko'p edi. Bor edi. Endi buni baribir sotish kerak. Hozir qish bilan yotgan bilan uni foydasi yo'q. Keyingi yil u rang yoqadimi odamlarga, yoqmaydimi, qatta saqlaysiz, bu narsani bizga kerak yo'q. Sotib yuboramiz. Uchinchi yana omil borki, bu kasani ko'proq odamlarga borsin, beraylik, ko'rsin, ko'proq fratinni ko'rsin deb turib biz nima qildik? Mana bu kapishonli, mana shu ichida uzorli bordi, kapishonli sweatshirtni olsangiz, komplekt tipa pas, komplekt olsangiz sweatshirt besplat sovg'a dedi. Sovg'a. Savdoimiz 70% ko'tarildi shuni o'zida. Odamlarga qiziq, sovg'a-sovg'ada. O'shani deb biz nima bo'ldi, bilasizmi? Yana nima bo'ldi? Biz buni har bitta narsani biz bularga ham bitta misol aytaman. Agar sizda skidkada bo'lsa, faqat skidka qilmanglar. Ya'ni biz nima qilamiz? Mana skidka qilganda ham o'shani yoritamizki, mijozga borgandan keyin mijozga o'sha skidka tariqasida biz ular xarid qildi, 5000 so'mga olsa ham, 10000 so'mga olsa ham pulini to'ladi. Shuni siz bilishingiz kerak deb mijozga iltimos qilamiz. Bu siz sotib oldingiz, bu aniqa narx past, bir brak narsa emas. Keyin iltimos qilamiz. Shu narsani bizga o'tzif qilib bersangiz, qanaqa ma'qulmi mahsulotni o'zi deymiz. Keyin ular yozadi, biz Instagram onlinega qo'yamiz. Ya'ni odamlar ko'radi bu narsani. Bunda nima bo'ldi? O'sha komplekt olishdi-da, yoniga o'sha sweatshirt qo'shib berib yubordik. Borgan ekan u qizga komplektdan ko'ra anu sweatshirt ko'proq yoqdi. Nimaga? Krossovkasiga mos ekanda, endi storiesga qo'yib, afaramlanga qilib, o'zida qo'yadi, biz uni oldik-da, o'zimizda qo'ydik. Yana keyin boshlandi savdo. Unaqa ekan, bir-biriga menda ham krossovkam shunaqa edi, mana olmoqchiman. Skidka qilganda ham o'yin qilib qilsa bo'ladi-da, odamlarga yoqadigan qilib. Zo'r. Hozir G'ayrat do'stimiz yozibdi. Assalomu alaykum. Xayrli kun. Men biznes boshlamoqchi edim. Qanaqa qilib boshlashni bilmayapman. Ma'lumot bersangiz debdi. G'ayrat aka, sizga ikkita taklifimiz bor. Birinchisi bu iloji bo'lsa, hozir efir tugagandan keyin qaytib jonli efirni ko'rib chiqadigan bo'lsangiz, qisman bu haqida aytib o'tildi. Ikkinchi taklifimiz, agar vaqtingiz bo'lsa, Toshkent shahrida bo'lsangiz, chorshanba kuni, 3-fevral kuni mana shu joyda praktikum tadbiri bo'lib o'tadi. Sherzod akamdan tashqari ukalar Shohruh akam ham shu yerda bo'ladi va tekstil sohasidagi hamma xato, kamchilik, muammolar haqida gaplashiladi. Bevosita zaldan turib bu savolni berishingiz va javobini olishingiz mumkin bo'ladi. Hozircha esa bu savolga to'xtalib o'tganlik uchun indamasdan keyingi savolga o'tamiz. Sherzod aka, qachondir bu biznesdan chiqish niyati bo'lganmi? Shu darajaga, misol uchun, muammolarga ko'milib ketib, jondan to'yib, bo'ldi, men yig'ishtiraman, yopaman degan darajaga borilganmi?
juda qattiq savol berdingizda. Ichlarim jimirlab ketadi shundan savolni eshitsam, bo'lgan, rostdan bo'lgan, aldamaslik kerak, bo'lgan. Endi shunaqa bo'lganki, kimga dardingizni ayta olmaysiz. Faqat aka-uka bir-birimizga qarab o'tiramiz, nima qilishni bilmaymiz, bo'lgan paytlar bo'lgan. Shundan payt bo'lgan, hattoki mana ochiqni aytaman, biznesda qo'rqmaslik. Biznes bu riskda bu avvalan bor. Bu ham foyda, ham risk. Abed payti bo'ldi. Tushlik qilishimiz kerak. Biznes fabrikamiz yuryapti, tsex bor, ancha bo'ldi bunga. Ikkalamizda ham mashina, hamma narsa bor. Bitta mashinada keldik, pul qolmagan. Bitta mashinada ishxonaga yetib keldik-da, cho'ntagimizni qarasak, ikkitadan somsaga pul qolgan. Boshqa pul yo'q. Boshqa pul yo'q. O'shanda eng og'ir o'shanda bo'lgan, endi nima qilamiz? Yo'q, chidaymiz. Chidaymiz, sinayapti xudo, sinayapti. Ikkita bo'lsa ham bo'pti-yu, somsaga yetar ekan, o'g'lim bor, qizlar qon to'qmi? Abeti bormi? Bo'ldi. Keyin nechinchi yil? U 2012 yili deshkeli, shunaqa. O'sha paytda nechta xodim ishlardi qo'lingizda? Hozir aytaman, unda taxminan bir 25 ta 30 taga yaqin ishlardi-da. Ishlardi. Ana o'shanga nimaga men buni aytdim? Biz unda o'zimizni sinayap turdik-da, bu yo'l tanlaymizmi yo bunimi tanlash kerak edi-da. Biz og'ir yo'l tanlaganmiz-da, bilganmiz. O'sha yo'lga kirganmiz. O'sha yo'lda eng boshlab turgan paytimiz. Unda biz katta-katta ulgurji, rosa katta nimalar bilan, mijozlar bilan ishlardik-da. Ular bilan ishlab biz qiynalib qolganmiz. Nimaga? Chunki ishi zo'rga ko'rinaveradi, obrot zo'r, beraveras, mahsulot zo'r, kuniga million-million beradi, lekin ulgurji bilan ishlaganda nasiyada ketaveradi, nasiyada ketaveradi, foiz ekan, foyda ekan. Men aytaman, oborot kattaga qiziqmang, foydaga qiziqing. Kattaroq foyda bo'lsa, o'sha bilan ham katta biznes qilsa bo'ladi. Lekin shuncha qildim, kuniga 10 million qilyapman deydi. Xo'p, masalan deyman, qanchasi foyda? 1 million. Ulgurjida bo'lsa, mayli, endi menimcha junsa bo'ladi, chakanada bo'lmaydi bu. O'sha payt shuna qiynalgan paytimiz bo'lgan. Rosa qiynalganmiz, lekin o'zimizni bosib olganmiz, dalchi ishlaymiz, xudodan so'rab o'sha kuni ishlab, bu ish ekan, biznes ekan, keyin dadamga telefon qilganman. Ha, nima bo'lyapti, kayfiyatlar nima? Qiynalib ketdim, oson emas ekan. Nima oson dedi, o'shandan keyin. Nima oson? Chidasiz ishlang, chidash kerak. Ты вошёл в бизнес, всё, давай, работай. Keyin ikkinchisi bo'lgan, ozgina o'tgan, undan ham keyin ham bo'lgan. Ukam yaqinda Facebookda yozdi, hamma qarzlar to'ladi, kredit, oylik o'zlik cho'ltakda pul yo'q, uyga qaytganda uka. Shunaqalar bo'ladi. Bunga tayyor turganmiz biz. Shunaqa bo'lgan. Bir 3-4 marta katta shuna paytlar bo'lgan. Ey, yopib yuboramiz, bo'ldi deganmiz. Endi alam qilganda o'zimizga qanaqa qilib yopib yuboramiz? Bu bizlar chaqaloqimiz bo'lsa, boshidan bosh buni ko'tarib kelganmiz. Hozir tashab qo'yish bo'lmaydi. Lekin tashab qo'ymaganimiz uchun mana shu o'zini kuchini hozir berib promoga berganda, promo o'sha korporativ nimalarga, chunki ko'p odamlar borib do'konga borib kiyib ko'rib, bu kim tikkan qatta bo'lib turib, bizni fabrikaga kelib, bizni kompaniyaga tikib beringlar, pololar, buncha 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 deb obyomlar boshlangan. Pandemiya bo'lib Qozog'istonda ochib turdi filial, to'xtab qoldi. Endi hozir endi nimada? Pauzada. Hozir savol kelib chiqdi. Assalomu alaykum. Biznesdagi eng katta xatoingiz nima bo'lgan? Xo'p, bu kabi holatlarda nima tavsiya qila olasiz? Deyilibdi. Endi bir garantiya beradigan bir tavsiya ayta olmayman, chunki bu hamma sohada har xil. O'zimizda bo'lgan xato. Bilasiz nima qilganmiz? Haligacha eslayman, bir qisman foydasi ham bo'lgan, katta xato bo'lgan. Biz ishlayapmiz, biz tekstil sohasida biz o'zimiz sohamizni olib ketyapmiz. Hech narsa to'sqinlik yo'q, rivojlanish bo'layapti-da. Lekin biz endi bir endi biznesmenmiz-ku, biz ham delavoy biz, kelinglar bir haligi biznes nima ochamiz, kanal deb kamera yo bitta odam bizga qo'shilgan, maslahat berganda, shuna qilamiz, buna qilamiz deb turib, butun pulni biz tikkanmiz. Kamera deysizmi, fotokamera nimalarigacha, освещение, mikrofonlari endi o'sha payt uchun yaxshigina pul ketgan, uni qilamiz deb. Pochva yo'q. Qanaqa qilib bu xatoni qildi, aytaman, o'zim ham tushunmay qoldim. Ambitsiya bo'lganda shuni qilaman deb. Boshlab qo'yganmizda katta pul, bizni soha biz. Endi video production qilib, u qilamiz deb boshlab qo'yganmizda mana. Keyin bo'lmadi. U odam
keyin biz bildik u kamerani ishlatishdi ham bilmas ekan. U narsalarga vaqti ham yo'q ekan. Bir gapiradi, ertaga yo'qolib qoladi. Men uni bilmayman. Endi mutaxassis qidirishim uchun vaqtim yo'q mening. U narsa o'z outsourcingda ketaverish kerak edi. O'sha katta xato bo'lgan. Vaholing o'sha paytda ham biz Hasan aka bilan bir borganmiz, maslahatlashganmiz. Hasan aka bir obdon o'ylab tushuntirganlar bu narsalarni. Keyin ko'chaga chiqib turganimizda o'sha bola bilan u aytgan, "Niyat, davay o'zimiz qiloramiz, o'zimiz" deganda unga ishonib shuni qilib yorganmiz. O'shanda Hasan akaga quloq solish kerak bo'lganda. O'shalarsa to'g'risida gaplashadi deb. Hozir ustozlar haqida gap ketganda bitta narsa yana savol tug'ildi-da. Masalan, Hasan aka bilan Husan aka bir-birini qo'llab-quvvatlaydigan jamoa. Hasan aka aytadilar, "Men har doim hujumchiman. Faqat gol urishni, ya'ni rivojlanishni, o'sishni, ko'p narsalarni vizualni tasavvur qilaman-u, lekin hisob-kitobga aralashmayman." Hasan akam shunaqa. Husan akam, Hasan akamning tasavvurlarining hammasini raqamlarga tushiradilar. Bu bo'ladi, bu bo'lmaydi, hozir bu narsani to'xtatib turish kerak, bunisi keyinroq deb turib, ozgina tormoz berib to'xtatib turadilar. Ya'ni himoya. Himoyachi deyildi-da. Xo'p, sizlarda aka-ukalarda qanaqangi holat? Ikkalangizlar ham misol uchun faqat bir tomonga tortib yoki bo'lmasa bir tilingiz to'xta to'xta hozir emas deb bir-biringizni qo'llab-quvvatlaysizlarmi? O'rtangizda misol uchun Hasan aka, Husan aka aytadi, har doim biz ko'p urishamiz deydilar-da. O'rtamizda tushunmovchilik bo'ladi, ko'p urishtiramiz. Hammani oldida emas, masalan, urushganda ham haligi haqiqiy ma'noda emas, gap talashish nimasini, tochka zreniyani tushuntirish ma'nosida. Sizlarda qanaqa? Aka-ukalarning orasida. Bizda ham bo'ladi. Tushunmovchiliklar ko'p bo'ladi, bu biznes. Lekin ukam bilan kelishib olganmiz. 9 dan 6 gacha biz biznes partnyorimiz. 6 dan keyin ish bo'yicha gaplashsak ham для развлечения. Bo'ldi, boshni qotirmaylik. Lekin 6 gacha bir-birimizni go'shimizni yeymiz. Vaqt kelsa. Lekin o'shanda men akaman, men aytganim bo'ladi, demayman. U narsa noto'g'ri. Ko'p joyda ko'rganmiz, akani gapi o'tadi, aka shunday deyish kerak. Xo'p deyishim kerak. Joyda shunday ko'rgan joylarim bo'lgan, singan o'sha bizneslar. Lekin bizda unaqa bir aytkisa men xo'p deyman. Bo'ldi, xo'p tushundim, men bitta noto'g'ri hisoblabman. Paytkisa u aytadi, "Men to'g'ri aka, men shuni bilmagan ekanman" deb. Buni to'g'ri aytish ham bitta katta nimada endi. Priznavatsiya qilish bu narsa kerak. Endi nimaga kim nimaga e'tibor beradi? Kimni qo'lida nima? Ukam ko'proq ishlab chiqarishga qaraydi. Men savdoga. Men chunki tezroqmanda. Qattiq muomala qilib yuborish mumkin payt kelsa. O'shancha siz nima qilmang? Oldin naboratda savdoga qarardi. Men ishlab chiqarishga qarardim. Ishlab chiqarishda o'z yo'liga qo'yib, nima qilib, keyin topshirganmanda almashdi. Endi hozir ukam ko'proq ishlab chiqarish o'sha vaqtida o'sha KPI'lar qo'yib bizni xodimlarga ayniqsa promo bo'yicha o'zi olib boradi. Juda ham zo'r olib boradi u narsani. Yigitlarni o'rgatib qo'ygan, ular hozir avtonomni o'zlari ishlashadi. Men ko'proq savdodaman. Lekin Fratellini men ko'proq olib boraman, iste'molchilar bilan ko'proq. Promoni u. Xohlagan paytda umandan savol so'raladi, nima bo'ladi Fratelli, qanaqa bo'ladi. Men xohlagan paytda undan promo bo'yicha savol bera olaman. Ya'ni sifralar bo'lishi kerak. Endi ukam dizaynni yaxshiroq ko'radi ko'proq. Ochiq gap, u ko'proq dizaynni ko'proq mendan tushunadi. Ko'proq qiziqadi-da, ko'proq brendlar nomini biladi, ko'proq qiziqadi. Men ko'proq iste'molchi bilan muomalaga. Iste'molchi deganimda endi iste'molchi mijoz emas, B2B da. Ukam mijoz bilan men iste'molchi bilan, men erinmayman, o'zim ham olib boraman uygacha. Mana dostavka bor, bir xilvat o'zim olib boraman. Paketlar ko'tarib olib borib, o'zim iste'molchi bilan gaplashaman-da, men shu detal nuqtalargacha ko'proq nima qilaman. Usitchi biz ko'proq. Kimda ko'proq korporativ nimalarda olib boradi ko'proq. O'sha postlarda, Facebooklarda ham shunaqa jarayonda yozadi. Lekin buni tahlilini men matematik tahlilni o'zim olib boraman, buni ham o'zi olib boradi alohida, bir-birimizni almashtiraveramiz, ko'rsataveramiz. O'sha aytganingizdek, lekin bir-birimizga bunaqa o'tkazish nima yo'q, ham bir-birimizga ham zashita, ham bir-birimizga tur beradigan nападение ham bor. Yaxshi, zo'r. Kishozga xos savol bo'ldi. Hozir muxlislardan bir uzr so'ramoqchiman. Savollar ketma-ketligi bo'lganligi uchun sal yuqoriroqda ko'tarilib qoldi. Shuning uchun bitta iltimosimiz bor.
efir tugagandan keyin iloji bo'lsa hozir live chatda yozilgan savollarni alohida kommentariyaga ham yozib bersanglar, biz Sherzod akamdan iltimos qilamiz, iloji bo'lsa bir hafta davomida shu bugungi onlaynni kuzatib borsangiz va savollarga javob berib borsangiz yozma ravishda yaxshi bo'lardi. Chunki hozir hamma savollarni o'qib berishga imkon bo'lmayapti. Faqatgina live chatda emas, balki kommentariya ko'rinishida yozib beradigan bo'lsanglar, efir tugagandan keyin Sherzod akam hammasiga yozma javob berishga va'da berdilar. Orada misol uchun bu yerda shogirdlikka oladimi degan kabi savollar ham bo'lib turibdi. Bemalol o'sha yozma javobini olishga imkon bo'ladi, xudo xolasa. Hozir savol keldi. Materialni qayerdan olasizlar? Eshitishimizcha bizda yaxshi sifatli material yo'q deyilibdi. Bizda juda ham zo'r material bor. Material O'zbekistonda juda ham yaxshi chiqarishadi. Faqat uni o'zi aytaman, tajribadan bilish kerak-da, o'sha zakazchi o'zi bilish kerak qana material zakaz qilishdi. Fabrikalar ham doimo o'zida ustularda ishlashmaydi. Bu aniq narsa. Biz oladigan bizning fabrikalar, endi doimiy olib yurgan fabrikalarimiz, o'sha 15 yildan beri olib yuramiz. 4 ta 5 ta fabrikalar bor. Ustex, Bytex, Saf, Sof anaqa fabrikalar bor. Bulardan olamiz. Ular bizning sifatimizni, darajani talab qilishimiz bilishadi, o'shanga to'g'rilab berishadi va undan tashqari Xitoydan, Koreyadan mato olib turamiz bor. Shunaqa narsalar, shu pijama deganlarim ayollar uchun o'sha yerdan olib kelinadi, Atlasdan, Shulk. Jo'zaga hozir ikkita savol bermoqchiman. Oldin birinchisini so'ray olay. Hozir ayni vaqtda qancha xodim ishlab turibdi sizlarda? Bizda umumiy soni 85 tacha bor. 85 tacha. Endi sizlarniki misol uchun abyomdagi ishlab chiqarish hisoblanadi. Abyom ko'pchilikka misol uchun katta-katta partiyada ishlatiladi. Xo'p, lekin nisbatan kichikroq ateliyelar bo'ladi. Hozir ayollar ham savol berishyapti, misol uchun shu sohadaman deyilyapti. Kichikroq sohadagi misol uchun 2 ta, 3 ta odam ateliye ochib, bu ham misol uchun tekstil sohasi-ku, ayollarga xizmat ko'rsatish yoki masalan erkaklarga xizmat ko'rsatish holatlari ga qanaq qaraysiz va qanaq abyomda ishlab turib, kamroq daromad bilan misol uchun ko'p sotilganligining hisobiga yaxshi foyda topsa bo'ladi yoki bo'lmasam sifatni, narxini yuqori qilib, kamroq sotsa ham yaxshi foyda topsa bo'ladi dedingiz. Misol uchun shunaqangi ateliyelarni bilamiz biz, Toshkent shahrida joylashgan. Faqat individual zakazga ishlashadi. Faqat Yevropadan kelgan materiallar bilan ishlashadi va misol uchun bozorda custom shimi biz 1 milliongacha oladigan bo'lsak, masalan, bu zakazga individualni pashifdagi ateliyelardagi narxlar bu faqat 5000 dollar, 7000 dollar, 10000 dollar va hokazo. Toshkent shahrida bor-da shunaqa ateliyelar. Xo'p, bu haqida nima deb ayta olasiz? Endi bu biznes, bu bozor. Qo'llardan kelsa shu narsani chiqarishyapti. Men bu gap aytaman joyda aka. Mana Facebookda ko'p joydachi odamlar nimagadir bizda nimaga bu qimmat? O'zbekistonda chiqyapti-yu. Nima qimmat? Deb savol berishadi. Men boshqa tomondan o'ylayman-da. Ham iste'molchi tomonga ham o'zimni qo'yaman. O'zimga savol beraman. Ha, nima bo'pti qimmat bo'lsa? Uni istagi shu. O'sha tadbirkor shuni artib qo'yibdimi? O'zini puliga hamma narsani qilyaptimi? Uni istagi shu. Majburlanmaysiz hozir. Siz borib hozir monopoliya komitetiga borib, masalan, xat yozing, olib boring, ayting, monopol bo'lmasa. Unga o'xshaganlar boshqa joyda ham bor. O'sha tomon. Tadbirkor tomonidan. Men shu to'g'risida bab yozmoqchiman, ozgina yoritib iste'molchilarga. Mana men chiqaryapman, men shu narxni qo'ydim, lekin bu degani mendan majbur olasan degani emas-ku. Xolasan men futbolka hozir chiqaraman-da 500 ming qo'yib qo'yaman. Odamlar to'g'ri, voy, nima bu? Вообще nima degani bu 500 ming deb to'plang qilishi mumkin. Lekin o'shani ham xaridori chiqadi. Lekin agar xaridori chiqmagan taqdirda ham bozor o'zi to'g'rilab qo'yadi-da. Bo'ldi, pastga tushirib sotishni boshlayman. O'shaning uchun narx borasida 5 mingmi, 10 mingmi? Qo'llardan kelsa shu narsani qo'yib sotishlari kerak. U bor narsa. Ateliyelar ham shunaqa. Endi bitta narsa ateliyelarga mos, hozir tez aytib o'tdim, ko'p savollar bo'libdi-sizlar ulgurish uchun. Ateliye bo'lsa, men nima taklif qilardim? Ateliye mana 2-3 ta narsa, 2-3 ta mashinkalar bor, kam chiqarish. Ular ko'proqchi reklama, marketing ko'proq sotsiyalarda ko'proq bo'lishlari kerak. Nimaga? Ular kichkinada, ular bo'lishi PR, o'sha nimaga bo'lishlari kerak? Ularda vaqtlari yo'q, ko'p vaqt ketkizib, abyon qilib chiqarib, narxda o'ynashga. Ular tez-tez chiqarib, bitta, 3 ta, 10 ta narsa kuniga sotib turib, katta abyon sotib turib, o'sha foydani kam sotib turib, foydani katta qilib.
ular ko'proq o'zlarini yoritishlari kerak. Odamlar ishonishi kerak. Men masalan olishim kerak deganda ular zo'r savollarga, ushbu savollarga zo'r javob berishlari kerak o'zlari uchun. Nimaga? Savol bordi, nima uchun? Nima uchun? Nima? Kimga va qana qilib? To'rtta savolga javob berishlari kerak. Chotga qilib. Nima uchun? Bu narsani chiqarishni boshlar. Nima uchun o'zlaridan o'zlari mana kastim chiqarishadi? Nima uchun? Ha, kastim uchun bozorni qilyotibdi degan savol bo'ladi. Nima uchun siz chiqaryapsiz? Deb savol bersa, ular javob berishlar. Nima uchun? Mana shu narsani chiqaryapman. Ikkinchisi, nima chiqaryapsiz? Nima uchun umuman bu ishni boshladingiz? Nima uchun bu narsani chiqaryapsiz? Qana qilib siz yoritayapsiz odamlarga? Qana qilib siz yetkazyapsiz shu ma'lumotni? Ey, men kastim chiqaraman. Bir ham farqi bor-da. Oddiy radioga berib qo'yibman. Yo'li bor. Zo'r SMM kampaniya yollab, uni oliy darajada olib borish ham bor. Va kim uchun? Kim sizni xaridoringiz? Aytib bering, necha yosh? Ko'pchilik bilmaydi. Men mana shu kasbim shuni yoqqan oladi-da, deydi. Kim o'sha? O'shangacha javob berish kerak. Qisqa aytdim. Rahmat, Shavuz aka. Aziz muxlislar, hozir bizga ishora qilishdiki, hozir ayni vaqtda 1 daqiqalik reklamaga to'xtaymiz va xudo xolisa reklamadan keyin yana efirga qaytib, sizlarning savollaringizni o'qib berishda davom etamiz. Узаклашмы. Разные. Каждый из нас представляет собой частичку уникального и непревзойденного. Но порой мы этого даже не замечаем. Нам дано испытывать моменты радости и счастья, наивности и недоверия, чувства боли и сожаления. Но даже в эти минуты не стоит забывать, что где-то есть человечек, который хочет от нас услышать лишь одну фразу. «Малыш, я жду тебя». Цените вещи не за то, сколько они стоят, а за то, сколько они значат для вас. Всегда говорите то, что чувствуете, и делайте то, что думаете. Временами это может не вписываться в форматы привычных вещей, и это делает нашу жизнь уникальной. Научитесь прощать друг друга, говорить своим близким, что вы их любите. Ведь вы их любите. Почувствуйте музыку. Она вдохновляет весь мир, окрыляет душу, способствует полету воображения. Улыбнитесь и подарите свою улыбку окружающим. Фрателли Каза. Воплощая качество в ценность. Yana bir marta assalomu alaykum. Kimdir yaqindagina qo'shilgan bo'lsa, sizlarga xayrli kech tilab qolamiz. Hozirgina Sherzod aka bilan reklamani ko'rib aytib berdilar. Bu reklamani yuqoridagi aytilgan xato haqida gap ketgandi. Biz sotilgan texnikaga ishlangan edi deb. Sherzod aka, shuni yana bir marta eslab o'ting iltimos. Hozirgi reklama haqida. Bu ajoyib reklama. Bu o'sha kuni 3 fevral kuni qo'yib beramiz. Ovozi ham ajoyib chiqqan. Endi buni hali aytganimdek ijobiy tomoni ham bor. O'sha katta pul ketkizganmiz bu narsaga, lekin shuni faqat shu bitta shu rolikni qo'yilganmiz xolos. Bitta rolik qilinganmiz xolos. Qolganiga bo'lmagan. Lekin o'sha fotoapparat hamma narsa o'zimizda, o'zimiz ishlatyapmiz hali ham. Bu rolikda biz ko'proq o'sha emotsiyalar berganmiz. O'sha tajriba, o'sha tuyg'u, shuna narsalarga ko'proq ishlov berilgan. ORTni o'sha reklamalarini anonslarda gapiradigan bir mutaxassis bor ekan, o'shani ovozi bitta bor, ovoz bergan shu rolikka. Rahmat, zo'r. Shozdiga ajoyib savol kelibdi. Fratelli Kassa yaratishda qanday biznes konsalting xizmatlaridan foydalangan sizlar? Marketing, management, coaching, treninglar, dizayn kurslari kabi umumiy ma'lumot berib o'tsangiz. Men aytib o'tishim kerak, men dizayner emasman, ukam ham dizayner emas. Men iqtisodchiman, ukam ham iqtisodchi. Endi kiyimga juda ham biz o'zimiz qiziqqanimiz uchun biz qilganmiz. Lekin dizayner doirasida biz hech qanaqa coaching hech narsa olmaganmiz. Biz tekstilda bitirib kelgan bitta studentni olib, u bilan o'rganib, bozor, targ'ov kompleks hamma joylarga uni yuborib o'rgatganmiz, o'rgangan, keyin bozorda o'rganganmiz. Hali aytganimdek, nima uchun bu ishni qilyapmiz? Kim uchun qilyapmiz, nima chiqarishimiz kerak savollarga javob berib shu xulosaga kelganmiz. Consulting endi bunaqalar. Masalan, ko'p uchrashuvlar bo'lgan marketing bo'yicha Krachkovskiylar kelgan. Ya'ni Krachkovskiylar kelgan,
Brian Tracy shularga borib turardi endi borib ko'rardi ishlardi. O'sha yerdan qanaqadir bir hali tajriba ishda bitta masalan 2 soat bo'lsa ham bitta foydali bitta narsa eshitib qo'ysiz ham o'sha ko'p narsani tubdan o'zgartirib yuborishi mumkin-da. Keyin Ground Zero ochilgan paytlarida o'sha yerda ko'p borardi, har xil fikr almashuvlar bo'lardi, intervyular bo'lardi. O'sha ishda o'tirib keyin mana shu YouTube roliklaridan ko'p ko'ramiz, albatta Infactor'da kuzatamiz. Shu har kuni bir narsani podkastlar bor, audio podkast chizib belgilerden koyup boradigan bo'lsangiz, nur ustiga alo nur bo'ladi, yana ham yaxshi bo'ladi. Hozir bir savol kepti. Shojalil akamizdan shveyni furnitura masalasida so'rab bering. Asosan qayerdan topishadi debdi. Ko'proq bozordan ochig'ini aytaman. Qaysi bozordan? Ipodromda bozorlar bor, koreyskiy bloklar bor, biz pastapishiklar ko'proq. Endi biz chiq ko'p komplekt biz o'sha shveyni furniturasiz ishlaydigan mahsulot olganimiz uchun biz ko'pini bilmaymiz. Yana bitta tavsiya qilishim mumkin. OZB tekstil.uz bor. Agar ularga kerak bo'lsa, zamok, nima kerak bo'lsa-da, o'sha va hokazo narsalar o'sha yerda jamlangan ishlab chiqaruvchilar bor. Ustiga yoziladi, menga molniya kerak, zamok kerak, menga mamnaqa kerak. İp kere, u kere, o'sha hammasi o'sha yerda ishlab chiqaruvchilar yoki olib kelgan magazin nimalar o'zini taklifini berishni boshlaydi. Hozir ancha oson bo'lgan, lekin ko'proq o'sha yerdan olinadi. Keyin qisman tugma, birikta narsalar Namangondan olib keltiramiz tugmalarni. Mabodo hozir Shojalil akamiz o'zlari, masalan, savdo qotgan bo'lsalar-da, furnitura bilan sizlar bilan qanaqangidir shartnoma qilsa bo'ladimi? Yoki masalan, sizlar doimiy o'zingizlar oladigan klientlar bormi? Yo'q, bemalol uni ham ko'rib chiqaveramiz. Faqat bitta mijozga biz bog'lanib qolganmagan. Shojalil aka, sizga maslahatimiz iloji bo'lsa, hozir live chatdan keyin o'tib, kommentariyaga ham shu savolingizni berib, iloji bo'lsa, agar sizga qiziq bo'lsa, Sherzod aka bilan bemalol kontakt almashib, yana alohida gaplashib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, Assalomu alaykum. Ishlab chiqarishni boshlashdan avval xaridor topgan ma'qulmi yoki bo'lmasam ishlab chiqqandan keyinmi? Xaridorni o'zi qanday qilib topsa bo'ladi degan savol keldi. Bunga 100% javob oldin xaridor topiladi. Keyin ishlab chiqariladi. Chunki mana bitta narsa, biz chiqargan narsani boshqa fabrika ham bemalol chiqaradi. Qo'ldan keladi. Biz ham chiqaralamiz uncha-muncha narsani. Qo'limizdan keladi, lekin xaridor topishda hamma har xil qidiradi. Oldin xaridor topish kerak. Ya'ni bu degani borib xaridorni topib, mana buni mahsulotim, endi ol degan emas, oldin xaridorga nima kerak deb oldin tahlil qilish kerak. Keyin mana bu narsa kerak degan narsaga javob keladi. O'sha narsani ikkinchi savol, shu narsani men yarata olamanmi? Qila olamanmi? Deb degan savol bo'lgandan keyin javob olinsa, qila olaman, qo'limdan kelsa, keyin ishlab chiqarish kerak. Ko'p joyda hali boshida aytib o'tirganim, fabrika qo'yishadi, narsalar chiqarib, endi kimga sotamiz deyshadi. Kim uni olaylik bo'pti, to'xta, anitta bu 50 mingga sotilyapti-kan, desa, bo'pti, biz 45 ming qilamiz deydi. Ikkinchisi 35, shuna qilib tushib ketadi nimalar. Sifatiga emas, narxiga qaraydi. Bu mijoz sifatiga qaraydigan bo'lsa, iste'molchi bo'ldi, narxiga qochadi. U loyalnost degan narsa yo'q. Oldin xaridor. Xo'p, Madina uz singlimizdan savol kelibdi. O'zbekistonda mana necha yildirki priyaja, palatno muammosi tugamayapti. Paxta xom ashyosi yetishmovchiligi va narx muammosi katta. Bunga munosabatingiz qanday? Bu bozor. Yana bir marta aytaman. Bozor, mana ayni paytda hozir Shohruh kelolmagani, shu hozirlik prom bilan shu narsa ustida ish olib borilyapti. Ularga priyaja chiqaruvchilar va eksportyorlar hammalari o'sha chiqib shu narsani hozir tahlil qilib bir fikrga kelishadigan Lexpromdan yordam so'ralgan. Ular ham o'z vakolatlari doirasida yordam qilishga tayyor. Endi nima bo'ldi? Hozir bu chet eldan kelgan ochiq gap mana hozirga hamma narsani aytsa zakaz importyorlar kelgan, sotib olgan kattani miqyosda hozir. Hozirgi kunda o'shaning uchun priyaja ham ancha kamayib ketgan. Ketdi chet elga. Bu biznes, endi priyaja sotadigan ham endi masalan men priyaja chet eldan bitta zakaz katta kelyapti million dollarli. Men unga sotib yuboraman, biznesda bu. Endi bu biznes bu, rinochniy ekonomika deylik. Lekin ichkari bozorda olyapti, lekin 100 ming, 50 ming, 30 ming, 5 ming dollarli bo'lyapti. Bo'lib-bo'lib nasiyaga shu bo'lib ketyapti. Albatta bunaqa katta abyomda. Deyarli o'shaning uchun holat keskin o'zgarib ketdi hozir.
pandemiyadan keyin ham keskin o'zgarib ketdi. Bu narsa joyiga tushadim, qachon bilmayman hozir, lekin aniq aytaman, ustida ishlashyapti hozir. Shunga yechim topish harakatida hozir. Xo'p, navbatdagi savol kelibdi. Kelgusida qaysi chet davlatlarda filiallar ochish rejangizda bor? Sababi sizlarning brendingiz va uni sifati bunga javob beradi. Agar ochmoqchi bo'lsangiz, biz chet el filialini xo'p, qanday shart qo'ysangiz, o'sha biz o'sha sherik bo'la olamiz degan ma'nodagi savol kelibdi. Bu savolga hozir sal boshqacha javob beraman. Oldin boshqa javob edi. Pandemiyadan oldin magazinlarimiz bo'lganda biz Moskva, New Yorkda ochishimizga ozgina qoldi, partnyor chiqib qoldi. Keyin xudoga shukrki, ochishdan oldin sal deroq ishlayotganligini bilib qoldik, o'xshamadi. Deyarli hamma narsa tayyor edi. Offline paytida magazin ochish niyatimiz bor edi. Lekin onlinega kirgandan keyin mazasini shunchalik tushunib qoldikki, uni ichiga kirib ketganingizdan keyin uni ichidan chiqib bo'lmas ekan, shunaqa zo'r ko'zi tortib ketdiki, biz o'sha chet el bilan ishlaymiz degani, hozir kunda chet el degan narsa yo'qda, granitsa yo'q hozir. Internet yo'q. Internet bo'ldi, internet hamma joyda uji bor. Men Kanadada o'rtalam yashaydi. Ular aytadi, Sherzod, tushungin, hozir granitsa yo'q. Sen Kanadada, yo men Kanada, sen O'zbekistonda emas. Shuni ochsan Telegramda biz. Shuni ochsan live bir-birimizni ko'rib turibmiz. Unutinglar unaqa biznesda, hozir yo'q, granitsa yo'q deb tushuntiradi. Ular katta brend bor, uniki ham, ular ham ishlab chiqar, nimasi olib keladi, har nimalari bor, brendi bor. Endi biz ochamiz, lekin kimda ochamiz? Amazon, shunaqa katta platformalarda ochish niyatimiz bor. eBay'da bir marta ochdik, eBay'da ochdik, sotdik, lekin Amazon'da ochish niyatimiz bor. Sal nimasi katta ekan uni. Zapros katta ekan, katta foiz deb qo'yar ekan. Lekin onlayn bo'yicha sotamiz. Visa kartasida to'lasa bo'ladi, dostavka bor. Faqat shu bitta muammo. Samolyotlar juda ham kam, hozir periodlar kam bo'layapti turgani uchun shu narsa sal qiyinchilik bo'layapti. Chunki kompaniyalar ham bordi, chastni olib beradi, tezda yetkazib beradigan pochta. O'shalar deb sal yetkazib berish sal qiyin bo'ldi, faqat pochta orqali ishlayapmiz. Hozir onlayn sotishni mazasini sezib qoldik sizda. Mazasi nimada? Onlayn bilan offlaynda nima farqi bor? Asosiy yutug'i, asosiy kamchiligi? Yutug'i offlaynga qaraganda offline de tushuntiray mana. Offline bu magazinni qarab turish kerak. Uni qanchadir payt amortizatsiyasi bor, remont bor. Ishchi kuchi, uni tozala, uni narsani taxla, uni merchandising qil, remontini o'zgartir, chunki qanchadir yilda remont o'zgaradi. Kuni nimalar bor? Arendasi bor, unusi bor. A bunda yo'q. Bunda sklad bor, baza bor, elektron fayl bor, bo'ldi. O'sha arendaga ketadigan pulni shuni reklamaga ishlatsa ham o'sha narsa yetadi. Biz aytaman hozir, biz magazinimiz bo'lardi. Ko'pchilik biladi. Qatastr kinoteatri tomonda o'sha yerda biz 85 kvadratga 1000 dollardan oshiq to'lardik. Bu endi baribir kichkina summa bo'z. Oylik va hamma narsa bilan 20 millionga borardi-da. Deb qarasiz, onlaynda bunaqa xarajatlar yo'qdi. O'shaning uchun ham biz yetkazib berish xizmatini ham bepul qildik. Chunki xuddi bitta ishchi yollagandek bo'lyapti-da o'sha. Konsultant o'sha ishchi bor, lekin o'sha arenda nimasidan endi sotish nimasi ham tezroqda. Odamlar o'rgatib qo'ysangiz, biladi. Bitta mijozga shuni hisoblab berdim iste'molchiga. Juda qattiq yozdilar-da, nima bu degani? Men bor olardim. Keling dedim, siz bilan bitta narsani yozamiz dedim. Keling chiqib ketmaysizdan dedim. Men o'sha shu brendni boshqa nimasi boshlig'iman dedim. Siz bilan bitta narsani gaplay. Yo'q, sani varianti noto'g'ri desangiz, dedim. Men sizga shunaqa zo'r ishlangni beraman, dedim. Siz xursand bo'lasiz shundan dedim. Lekin to'g'ri deb hisoblasangiz, siz bizdan xarid qila, bir marta xarid qilsa ham xarid qilasiz, bo'ptimi? Sen bo'ldi dedi. Qayerda yashaysiz dedim. Qo'lingda dedilar. Aeroport tomon dedilar. Aeroport tomon. Siz nimada kelasiz dedim. Avtobusda kelaman dedilar. Avtobusda kelaman. Xo'p, qancha vaqtda kelasiz? Shuncha vaqtda kelaman. Endi keldingiz. Sayt yo'q, to'g'rimi? Sayt yo'q dedi. Xo'p, keldingiz. Do'konga 1 soatda keldingiz aeroportdan. Qatdan keldim, chunki ishdan keyin boraman, kelaman, u bo'da aeroport tomonidan kelaman deyapti. Ishlar o'sha tomonda. Keyin magazinga keldingiz, sizga ma'qul narsa topilmadi. Nima bo'ldi? Razochirovanie? Da. Qaytib ketishingizga qancha vaqt ketadi? Yana 1 soat ketadi. Uyga bordingiz. Siz bizdan xursand bo'lasizmi desam, yo'q dedi. Endi dedim, sizni vaqtingiz nech pul turadi? Sizda shunaqa narsalar bormi desam, hisoblamagan ekanman dedi. Bo'tdi men dedim.
bizi vaqtimiz necha pul turishini hisoblashimiz kerak edi. Siz shunga yo'lga ketadigan vaqtingizni uyingizda o'tiring, ishingizga, ishingizdan uyga borib, bemalol dam olib, choypoy ichib, biz sizga olib borib beramiz. Uyingizda kiyib ko'rasiz, vaqtingiz ketmaydi. Lekin saytdan ko'rib siz ko'rgan narsani olyapsiz dedim. Sizga biz narsani o'tkazmayapsiz, siz ko'ryapsiz. O'shanda sizga ma'qul kelgan narsani olib qolyapsiz. Yoqmasa qaytarib yuboryapsiz. Qaysi joy noqulay desam, bo'pti. Saytingizning nomini yozib yuboring. Odamlarga bo'lini bilish kerakda, tushuntira olish kerakda. Biz saytimiz bunaqa, biz bunchada yetkazib beramiz, biz zo'r biz, biz tez ishlaymiz degani bilan odam tushunmaydi bu narsani. Hamma ham shuna deydi. Hech kim biz sekin yetkazib beramiz, biz saytimiz vobshe ishlamaydi, tarmoziz qiladi demaydi hech qachonda. İstimolchini chiqarish kerakda. Hozir onlayn savdoni yana ham rivojlantirish uchun nima harakatlar o'tiribdi? Ha. O'lam bor. Alohida biron bir strategiya o'ylab chiqilganmi? Ha. Da o'ylab chiqilgan. Biz hozir bizni saytimiz razrabotka qilgan kompaniya bilan targetingni yo'lga qo'yganmiz. Yana ham chuqurroq. Butun komandaga topshirib yubordik-da, ular tahlil qiladi ular. Butun CRMni oladi, CRMni ham qilgandi. Ya'ni faqat shu target qilib saytga kiring, shu narsani oling deganingiz bilan u narsa ish bitmaydi. Endi buni aniq bilamiz. Bitta narsa qilishganki, ular strategiya qilishadi. Oldin zahvat qilishadi Facebookdan katta-katta auditoriya, hammaga informatsiya berishadi. Undan keyin tushib qolganlarni korzinga qo'yib sotmaganlar buni oling deb beradi. Endi bu bittasi. Keyingisi aksiyalar bo'ladi. Aksiyalar. Toki data coachlar, shungacha shu narsani xarid qiling. Shuncha nima qiling. Bu aksiyalar bilan qiziqtirish bo'ladi. Endi 3-chisi, 4-chisi, ya'ni strategiya SMMda keskin ravishda 3-4 kunda, har kuni, har 3 kunda mana shu narsalarni yoritib turaverish kerak, napominat qilaverish kerak. Dastavka bormi? Agar olib borib bersa mahsulot yoqmasa, u yoqmasa odamlarga yetkazib beraverish kerak. Keyin ko'p-ko'p odzivlar tashlash kerak. Odziv, mana olishdi, mana olishdi. Endi iloj boricha biz shuna qilmoqchimizki, bir oyda yo'q deganda bir 3ta qilaylik deyapmiz. Video odzif yozmoqchimiz. O'zim borib videoga olib, mana real odam, nima deysiz? Mana yonimda turibdilar. Nima deysiz? Nima bo'ldi? Nima qiyinchilik bo'ldi o'shani yoriting. Nimani ustida ishlaylik? Apros qilish narsalar bo'ladi. Endi boshqa platformalar bilan ishlash bor. Keyin katta shaharda billboardlar qo'ymoqchimiz. 3-4 ta prost fratelikasi.com. Odamlar ko'rsin, bittada kirganda o'sha narsani ko'radigan. Hozircha shu. Ayni paytda biz ishlayapmiz ustida. CRM baza bor, uniga SMS rassilkalarni bo'ladi. Bir ikkita boshqa brendlar bilan maslahatlashyapmiz. Ular bizdan sal oldinroqda. Ular bilan maslahatlashyapmiz. Unga borib olguncha hozir menularni qilib olishimiz kerak. Sakra bo'lmasa ekan onlaynda birdaniga paytapni qilish kerak. Xo'p, Obid Musulmanovdan savol kelib tushgan ekan. Chet elda bizni milliy kiyimlarimizga talab qanday darajada? Agar talab bor bo'lsa, qaysi davlatlarda? Yuqorida biz Ukraina haqida gaplashib o'tdik. Yana boshqa joyda chet eldan mahsulotga xaridor bormi? Biz oldingi Intercontinental gastinitsa bo'lardi-yu, hozir tosh nima hozir? Xullas, mana shu Intercontinental oldingi gastinitsada o'sha mehmonxonada tadbir bo'ldi-da. Chet ellik o'sha bu yerda yashaydigan mutaxassislar, ekspat deyiladi, ular ayollari va posollarni ayollar uchun vistivka bo'ldi. Koreya, Yaponiya, Ispaniya, Fransiyadan kelishdi. Faqat ayollar. Biz ularga o'sha chaqirishdi bizni futbolka, biz polo bizni ko'ylak nimani olib bordik, sotdik o'sha yerda. Keyin so'radi, nimaga aytsam bilasizlarmi dedi. Sizlarni kiyimlaring bizni nihoyatda qiziqadi odamlar. Nimaga aytsam, chunki sizlarni faqat buni tushuninglar deyapti. Yaponka aytyapti. Men uchun Yaponka aytgan juda, chunki ularda tarixi juda ham kuchli. Aytyaptiki, sizlarni faqat buni ornament emas, sizlarni Buxoro, Samarqand, Xiva degan joylar bilan odamlar assotsiatsiya beradi. Shu narsani olganda, shu shahar, shu zamon bilan men ham nafas bo'layapman degan narsani o'ziga beradi. Endi Yaponkani aytish bo'yicha. Endi chet ellar misolda jo'natamiz chet elga. Bizni o'zimiz o'zbeklar chet elda yashagan qarindoshlariga olib ketishadi-da, ularning qo'shnilari bor chet ellar. Ularga ham olishadi. O'zbek shunday mehmon do'st ham boshqalarga ham ularishga harakat qiladi. Berishganda chet ellar olarkanda keyin men kelib aytib berishadi. Nima bo'ldi, yozishadi ham. Qiziq narsa bo'ldi. Mana oddiy futbolka masalan, ularda bunaqa narsa ko'p, lekin buni narsani ko'rib, chiroyli uzorini ko'rib turib aytishdiki, qara, biz ko'rganmiz, olib kelishadi. Mana ko'rganmiz, o'sha xalatlar, katta to'nlar, chapon juda ajoyib narsalari, o'sha endi ularni ko'pincha ko'chaga kiyib bo'lmaydi. Mana bu narsaga qiziqish bor, lekin savdo tomonidan, xarid tomonidan, praktikasi tomonidan ko'chada kiyib yurib bo'lmaydi endi bu narsani. Sovg'a sifatida beraverasiz, bo'ldi, lekin
mana bu darajada biz qilib turgan darajani bersak, yengil shortigimi, jinsimi, krossovkasimi kiysa bo'ladigan. Bu narsaga talab bor. Talab deganda o'sha nimani aytib turganlariki, bu nimaga qiziqishganmi yo o'sha kiyib yurishganmi? Agar qiziqishga bo'lsa, o'sha ton ajoyib narsalar endi bor, 2 million, 3 million turadi. Praktichnost kiyib yurish, oddiy nimasida buncha kiyib ketadigan bo'lsa, biz qilib turgan yo'nalishda qilgan yaxshi. Obshadagi oxirgi savol sizga va muxlislarimizdan uzr so'raymiz. Aslida Sherzodganmi kelgan vaqtlarda sog'liqlar yaxshi emas edi. Oshqozonlar bizni biroz bezovta qilib turgandi. Iltimos qilganligimiz uchun shu hozir onlayn uzatilib boryapti. Hozir menimcha qizishib ketganda qizishib ketdi, esimdan chiqib qoldi, lekin baribir ham sal sog'liqlarni o'ylab qo'yamiz. Savollarning hammasini live chatdan kommentariyaga o'tkazamiz va Sherzodga ham hammasiga javob beradilar. Va'da berdilar. Hozir oxirgi savolni aytamiz. Sherzodga kelajakda nima rejalar bor? Juda tayyor bo'lsam bundan savolga. Biz odatda kelajak o'ylaymiz, hozirgi kunda ko'proq o'ylayapmiz. Hozirgi kun bilan yashaylik deb kelajakda aytganimdek, biz niyatimiz shu Amazon'da ochish. Kanada'da ochmoqchimiz. Kanada deyarli ochdi partnyor bilan, hamkor bilan. Hozir yana boshqa hamkorimiz bilan niyat ochish elektronli plashadka. O'zbekistonda ishlab chiqaruvchilarni, kiyim chiqaruvchilarni plashadkasi bo'lar ekan. Birinchilardan bo'lib bizni iltimos qilishdi, taklif qilishdi. Biz o'shalar bilan ishlamoqchimiz. Amazon'da ular ochishadi degan. Keyingi nimalarimiz endi niyat biz ochiq aytaman hozirgi kunda Fratelli marketing reklamasi ancha sustroq, pastroq, o'shani ustida ishlash, kengroq yaratib berish bu narsalarda. Endi yana ham oldinga ketish maqsadda biz mana bizni kiyimda hozir siz bor olsangiz, yetkazib bersak, paketda yetkazib beramiz. O'sha upakovka, o'sha selofan paket, mana oddiy narsa. Lekin biz endi har bittani qadoqlangan holatda upakovkasini zo'r qilib, har xil deli yog'ochlimi, qog'ozli, shunaqa upakovkaga solib yetkazib berish niyatida biz. Ichiga har bittani ichiga O'zbekistonda to'g'risida qisqa-qisqa ma'lumotlar, chiroyli narsalar, chet elga ketadigan bo'lsa, chet elga ketib ingliz tilida yozib beriladigan nimalar deyadi. Ya'ni biz o'zimiz mahsulotimiz orqali O'zbekiston tarixi, o'sha go'zalligi, o'sha narsani yetkazib berish niyatida shuni yo'lga qo'ymoqchimiz. Zo'r, Sherzodga ishingizga rivoj. Rahmat. Dardingizga xudo shifo bersin. Esdan chiqarib oling. Ko'rmagan fevralga tayyor bo'lib turamiz endi xolis. Aziz muxlislar, eslatib o'tamiz, xudo xolasa oldimizda kelayotgan 3-fevral chorshanba kuni Sherzod aka ukalari bilan birgalikda Sherzod aka va Shohrux aka Qayumovlar aynan tekstil sohasidagi muammolar va muammolarning yechimlari, xatolar, kamchiliklar haqida suhbat olib borishadi. Agar hali mobodo sizlar ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangizlar, M Factor bot orqali yoki bo'lmasam 99 kodi bilan 802-0088 raqamiga qo'ng'iroq qilib, bemalol ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi va bemalol shu auditoriyada, shu dargohda yuzma-yuz turib barcha savollarga javob topish imkoniyati bo'ladi. Bitta kichkinagina iltimosimiz bor. Agar sizlarga mana shu bugungi efirimiz yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib qo'yinglar. Agar oramizda hali obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, biz juda ham xursand bo'lamiz. Hozirgi kunga kelib, M Factor onlayn kuzatuvchilari 123 mingdan oshdi. Bu biz uchun, ustozlarimiz uchun juda ham katta motivatsiya va to'g'ri yo'lda ekanligimizni ko'rsatib turibdi. Kimgadir nimadir foyda bera olgan bo'lsak, ajrini xudodan kutamiz deyishadi va bu albatta M Factor'ni rivojlanishi uchun sizlarni qilgan hissiyotlar, yordamlar bo'ladi. Bitta narsa qo'shsam mayli? Bo'ladi. Bo'lmadimmi siz? Yo'q. Bitta narsa qo'shmoqchiman. Mana biron joyda ko'rishib qolsak kimdir bilan bir yarim soat, bir soat turib ham gaplashib boramiz-da. O'sha gaplar kimdir to'g'risida, nimadir to'g'risida bir soat vaqt uchib o'tib ketadi. Mana bunaqa tadbirlarda kelganda odam bu nima deydi, bu investitsiya, bu sarmoya deb hisoblab, agar o'sha 3-fevralda kelsanglar o'tirgan holatda fikr almashuv, aura, mana narsalarni buni his etish boshqacha. O'sha biz aytganda boraverar deydi.
siz sohangizga to'g'ridan-to'g'ri oid bo'lmasa ham, o'shandan bir narsani, ikkita narsani olsangiz ham, men o'zim aytardim-da, bu katta yutuq bu. Kitob o'qisam ham, endi o'qib yoraman-da, deylik, butun kitob yoqman, lekin 2-3 ta narsa olaman, sira o'zimga bir narsa keladi-da, xayolga buyib bo'ldi, mana shu bilamiz hamma narsani aytdi, lekin o'sha iskra bo'ladi. O'shaning uchun 3 fevral kuni bu endi jali reklama sifatida bo'lib ketmasin-u, aytmoqchimizki, o'sha buni kelishdi vaqtlaringizni bir sarflash, bir narsaga, boshqa narsaga emas, o'sha investitsiya, sarmoya, kelajak uchun, bir bilim olish uchun. Albatta, o'zingiz bilimingiz bo'lsa, bizga aytish uchun, biz ham xursand bo'lamiz. Chunki bir narsani biz bilmaganlar sani boshqalardan ishitsa, hech qachon yo'q, biz bilamiz, yashirmaymiz, yozib qo'yamiz. Albatta, bu narsani fikr almashuv deb olamiz, hech qanaqa bir master-class demaymiz. Xursand bo'lamiz, kelsalaringiz 3 fevral kuni mana shu joyda, shu binoda kutib olamiz. Rahmat. Tadbirda qatnashish uchun albatta juda ham katta biznes egasi bo'lish shart emas, juda ham katta ishlab chiqaruvchi bo'lish shart emas. Kichkinagina atelye yoki bo'lmasa yuqorida aytilgan furnitura savdosi bilan shug'ullanish yoki mutlaqo nimaki o'sha tekstil sohasiga yaqin bo'lsa, bemalol kelib, mana shu joyda birgalashib o'tirib suhbatlashadigan bo'lsak, sizni ko'rsak, har doim xursand bo'laveramiz. Charchamanglar, yaxshilikda ko'rishaylik. Xayr. Hamma analitiklar aytadiki, saytga kirgan odamni 5% udachilik bo'ladi pakupkada. Biznesga bog'liq. Lekin men bunga ishonmayman. Shu muammolarni aytib o'tamiz. Ya'ni o'zi xohlagan narsani qilish kerak, qachon qilish kerak va bozor xohlagan narsani qilish kerak. Bu joydan B2B'dan bizga buyurtmalar kelishni boshladi. Bu biz kutmagandik-ku, lekin biz uchun katta plus bo'ldi. Har birta tadbirkorning maqsadi nima? E'tibor to'y sposi qanaqa xatolar bo'ladi? Aynan tekstil sohasida bir juda ham bir sizni qiynab qo'ygan boyiga boshim urildi deydi-yu, xato qilganda, bosh urilib yorilgan kelsa aytib berasizmi? Bir ikkitasini aytib bersangiz. Именно платформа бойынша мен шу киім-кечек сатышты офлайндан онлайнга өткізіп жараганда Өзбекстанға немеге етибор беріш керек? Бизнес-консультант Ибрахим Гулямов, Мархамат. Nima uchun pul to'layapsiz? Shunga javob beraman. Va ishga olgan paytingizda siz unga aytishingiz kerak, "Sani mahsuloting mana bu, sandan kutayotgan narsa mana bu." Sistema быстрого потока degan sistema bor. Ya'ni ma'lumot almashinuvida tez almashinuv sistemasi bor. Qanday qilinadi? 100% klientlaringizdan 20% klientingiz borki, sizga 80% pul keltiradi. Qolgan 80% klientlaringiz borki, sizga atigi 20% pul keltiradi. Marketologning mahsuloti nima bilan o'lchanadi? Klientlar oqimini ko'payishi bilan. Yoki klientlar oqimini kelishi bilan. Savol sizlarga. Klientlar oqimi kelmayotgan bo'lsa, marketolog ishlayaptimi, ishlamayaptimi? Vobshe ishlamayapti degan. Ulug' kompaniyalar bilan ulug' bo'lmagan kompaniyalarning farqi shundaki, ulug' kompaniyalarda faqat pul uchun ishlamaydi xodimlar. Ya'ni agar sizning kompaniyangizda xodimingiz faqat pul uchun ishlaydigan bo'lsa, uni ushlab turgan faqat pul bo'lsa, ulug' kompaniyaga erisha olmaysiz.